Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. O'tgangi video blogimizda sizlarga glorifikatsiya terapiya haqida teoriyasini aytib berdik. Endi praktikada sizlarga ko'rsatib beramiz, qanaqa qilinadi. Yuqorida aytib o'tganimdek, 12 ta juft meridian bor, asosiy 6 ta qo'shimcha meridianlar bo'ladi. O'shalarga qarab glorifikatsiya terapevt o'zi retsept tuzib, nini qo'yiladi organizmga. U nina qo'yishdan oldin yan yinga определение qo'yish kerak bemori. Yan kasalligi boshqacha, u in kasalligi boshqacha davolanadi. Agar yan kasalligi yan bilan davolasangiz, u battar pervozbuzhenie bo'lib ketib qoladi. In kasalligi im bilan davolasangiz, battar depressiya tushib ketib qoladi. Bemor kirib kelganda, uni diagnostika qilayotgan paytimizda ko'p glorifikatsiya terapevtlar pulsovoy diagnostika, sharh tabobati bo'yicha pulsovoy diagnostika bilan определение qiladi. Bizani bobomiz Abu Ali ibn Sino ham pulsovoy diagnostika bilan diagnoz qo'yardilar. Puls ushaganingizda yurak urishiga qarab yangin определение qiladi. Agar yurak tez urayotgan bo'lsa, sal hovliqqan yurak bo'lsa, unda yangi bo'linadi. Agar yurak sekin urayotgan bo'lsa, bemor o'zi ham depressiv holatda, hech narsa yoqmayapti, xafa bo'lib kelyotgan bo'lsa, inga определение qilinadi. Nini qo'yayotganda agar to'g'ri определение qilmasdan lechenie boshlasak, unda bemorga noto'g'ri lechenie qilishimiz mumkin, yomon qilib qo'yishimiz mumkin. Nega yomon qilib qo'yamiz? Yangi yan qilib qo'yadigan bo'lsak, yan tochkalarga qo'yadigan bo'lsak, bemor battar vazbujjonni bo'lib ketadi, davlensi ko'tarilib ketishi mumkin, yurak urib ketishi mumkin, jahillik bo'lib qolishi mumkin. In kasalligi, in nuqtalariga qo'yadigan bo'lsangiz, u bemor battar hayotga qiziqish qolmagan, xafa bo'lgan, yig'i kelgan, depressiv holatga battar tushib qolishi mumkin. O'shaning uchun shunga ahamiyat berish kerak. Nini qo'yayotganda ham nini qo'yish o'z usullari bor. Vazbujjenie qiladigan nuqtalar bor, tarmajenie qiladigan metodikasi bor qo'yishda. Agar nini kirgandan keyin chuqurlik определение qilib nuqta tegandan keyin o'ng tarafga qiladigan bo'lsangiz, yan vazbujjenie bo'ladi. Agar chap tarafga qiladigan bo'lsangiz, navbat teskari in bo'ladi. Har bir refleksiya terapevt o'zini retseptida обязательно основной точкаga qo'yish kerak. Bu asosiy точкаga nima kiradi? Inson organizmining immun sistemasini poddержит qiladigan, immunitetni ko'taradigan точкалар bo'ladi. Asab sistemani tinchlantiradigan nuqtalari bo'ladi va organizmni qon aylanish doirasi, sirkulyatsiya, mikrotsirkulyatsiyasini tezlashtirib berishimiz kerak. O'shanda juda yaxshi effekt olamiz. Nini qo'yayotganda yosh katta, kichkina farqi yo'q. Yosh bolaga 2 yoshdan keyin hamma bemorlarga qo'ysa bo'ladi. Yosh katta 90-100 yosh bo'ladimi? Agar kardiologik ruxsat bo'lsa, yuragi yaxshi bo'lsa nina qo'ysak bo'ladi. Endi ninani praktikasiga o'tamiz. Mana praktikam bo'yicha birinchi uchurt avvalambor mana praktikamda avvalambor obshiy blok bo'ladigan joylar bor organizmda. Ko'p insonlar shen aksixandroz bo'ladi. Shen aksixandrozni betiga kelayotgan qon tomirlar siqib qo'yadi. Siqqandan keyin bosh miyaga qon aylanish doirasi buziladi. Bosh miyaning qon aylanish doirasi buzilgandan keyin butun tanaga ta'siri bo'ladi u narsani. Nini qo'yayotganda bir to'g'ri burchakda kirib olinadi. Teri butunligi buziladi. Ichkari kirib olgandan keyin uni nuqta sekin burab, chap tarafga burab, vazbujjenie qilinadi. Bo'ldi, kirdi. O'zi taqaladi. Bemor o'zi oq deyishi mumkin, to'kurgandek bo'ladi. Bu yaxshi tomonga. Buni ham xuddi shunaqa. Hozir 3 ta tochkani bittada ahvat qilamiz. Uchta tochkani bitta axvat qilamiz. Kirdi, aylanib chiqamiz. Bu tochkalar nima qilib beradi? Bosh miya bilan tanani butunligini vasstanovleniye qilib beradi. Betdagi xonalash har bitta nina kirdimi bu yod hisoblanadi. Inorodniy tela, organizm inorodniy tela kirgandan keyin betda mikrotsirkulyatsiya tezlashadi, xonalanish. Qon bu yoqqa kelgandan keyin bo'yinda shen aksixandroz, protruziya, grijalarda juda yaxshi effekt ko'rsatiladi. Va albatta odam xotirjamligi, yuragini tinchlantirish uchun ikkita nuqtasi bor. Bu podlopatkani shuna yonidan umurtqadan bitta tsun tepiga chiqib, bu yoqqa tiqiladi. Bu terini o'zi butunlay kiriladi, kirgandan keyin burab tortiladi. Bu ham xuddi shu.
yüreği bezota bo'lmay, taksitski zo'p hisobiga yuri taxikardiya beradigan va charchab qoladigan bemorlarda juda zo'r effekt ko'rsatiladi. Ha, bo'yindan kirib keladigan qon tomir. Bu yoqqa qo'yamiz. Yuz nuqta bitta joyga yig'ildi degan ma'no bildiradi. Bayxuy degan nuqta. Hamma tochka dey meridiandan keladigan nuqtalar shetta persecheniyasi bo'ladi. Bitta qo'yiladi. Va xotiraga. Bemorga aytamiz, yoting deb, bemor sekin yotadi. Bemorni xotirjam yotqizib qo'yasiz, ninalar joylashadi, ninalar diskomfort chaqirmaydi, bemor xotirjam yotsa bo'ladi. Ninalar turi ham bor, ninalar 3 turli bo'ladi. Bittasi temirli bo'ladi, kumushli bo'ladi, tilladan bo'ladi. Tilla ninalar yan ninalar hisoblanadi, vazbujdayishi bo'ladi. Kumush ninalar in bo'ladi, tinchlantiradigan bo'ladi. Temirdan tayyorlangan ninalar ular srednye, ya'ni ham qimin, in ham qimin chisti lichenie davolash uchun normallashtiriladi, profilaktika qo'yiladi ko'pincha. Mana oyoqlarda ham nuqtalar bor, kerakli nuqtalar. Ko'p insonlarda tizza og'riqli bezot qiladi, poliartrit, artrozli bo'ladi. Ularga ham juda yaxshi effektivnost beradi ninalar. Ninada tizza bo'lsa, tizzani kapsulasiga kiriladi. Chuqur-chuqur qo'yiladi. To ichkarigacha kirish kerak. Bemor o'zi aytadi. Bo'ldi. Kiradigan nuqtasi. Asab sistemani tinchlantiradigan nuqta. Bu chuqur uzunasi qo'yiladi. Bu tepaga chuqur qo'yilganda yengga qarab beradi, tinchlantiradigan. Va mindartga davo nuqtasi. Так. Так, bu betda шейный отдел, грудной отдел, спинной отдел бөлінген, умыртқаға ұқсап, ошанға бір жаққа қойсек, зарар қылмайды. Пайдасы үшін. Қол ва елке нүктелерге қойылатын пайтта, бемор егер шейный асқандрозлады, қолға береді. Қолды чарчаш болушы мүмкін, орық болушы, уйышыш, мұзлаш болушы мүмкін. Оша пайтты, қоналаш яқшы қылу үшін, плексал келеді, плечевой суставлы ауруларды, жүді яқшы ордан береді. Бетті нұқталары бар, ұзыны қойыладыған, чұқыр-чұқыр, елі бойлап қойылады. Хамасыға. Меридиан елі бойлап, кетті отты, сілеге әне расымларын қойамыз, көрәсілі. Bu uyqu nuqtasi tinchlantiradigan. Bu ham og'riqqa, og'riqni kamaytirib beradigan nuqta. Hegu. Insonning qalbi bo'ladi. Qalb sokinlik, tinchlik, xotirjamlik bo'lish uchun qalb nuqtasi bor bu yerda, uzun ketgan. Buni teri butunligi buziladi. Buzilgandan keyin teri osti bilan chuqur qilib kirib boriladi. Bemorning o'zi sizga stop deydi. Ko'rgandek bo'ladi. Bo'ldi, bu sokinlik beradi. Inson xulab qoladi-da shu nuqta qo'ygandan keyin insonni quvvatlantiradigan, mikroelementlar o'ziga oladigan, vitaminlar hazm qiladigan oshqozon boshlab 12 barmoq ichak, ingichkacha, yo'g'on ichagacha bo'lgan protsessi bo'ladi. Ovqat yilgandan keyin uni hazm tizimi yaxshi bo'lish uchun yegan ovqat taniga birikish uchun uni mana shu oshqozonga qo'yiladigan qorin sohasiga qo'yiladigan nuqtalari bor. Normallashtirib beradigan. Bu uchun misol uchun agar jirovoy skladka bo'ladigan bo'lsa qorinda, u uchun uzunroq qo'yish kerak ninani. Chuqurroq qo'yish kerak. To oshqozon ichi pardasigacha borish kerak. To'rtta nuqta qo'yiladi. To'rtta nuqta qo'yiladi. Bular hammasi o'z funksiyasini bajaradi. Ninalarni razmerlari ham bo'ladi. Uzun ninalar bor, to 15 santimetrdan boshlab to 5 mm-gacha ninalar bor. Ularni sohasiga qarab qo'yiladi. Chunki qorin sohasi
nazik joy bo'lgan uchun katta ninalarni kamdan-kam qo'yiladi. Agar jira va slatki bo'lmasa, ozg'in odamda kichkin nina qo'yiladi. Jigar sohasi, o'tfi nuqtasi. Jigar funksiyasi yaxshilik qilib beradigan nuqta bor. Keyin qovoq prostatani funksiyasi yaxshi qilib beradigan nuqtalari bor. İnsonning yuz qismi miya bilan primoy bo'lgani uchun u sohalarga ehtiyot bo'lib qo'yiladi. Bunda migren, gaymarit bo'ladi, bosh og'rig'i, xotira pasayish, ko'z ko'rish pasayish, gormonal protsesslar kamayib ketsa, shunga o'xshagan kasalliklarda qo'yiladi. Uning o'z nuqtalari bor. Ko'z davleniyalari ko'z sohalariga yaxshi qilinadigan. Agar ko'z ko'rish pasayib ketgan bo'lsa, ko'z nervi yaxshi funksiya qilmayotgan bo'lsa, ko'z nervi bu juda nozik nerv hisoblanadi. Unga hamma ham qo'ya olmaydi. Uning nuqtalari mana shuni ko'z sohasi bilan birga yoniga qo'yiladi. Gormonal protsess yaxshilashtirish uchun gormon nuqtasiga ham qo'yiladi. Agar bu xoxshitavitka giper bo'ladimi, gipo bo'ladimi, farqi yo'q. Nina qo'yilsa, u zolotay sirdina o'ziga keltirib beradi. Muhovini. Va albatta, solnichniy splitseniyaga o'xshagan nuqta bor. Bu primoy nina miyaga uradigan nuqta, bu juda kuchli og'riqli nuqta. Bu episindromlarda, depressiya paytlarida, isteriyalarda qo'yiladigan nuqta. Miyani ochib beradi. Misol uchun tuman bo'lsa miyada yaxshi faoliyat qilmayotgan bo'lsa, miya hech narsa bilmayotgan bo'lsa, shu nuqtaga qo'ysa, miya shuni ochib beradi, uyqularni kamaytirib beradi. Mana endi bemorimizga nina qo'yib bo'ldik. 20 minut sokin holatda yotishlari kerak. Kerak bo'lsa uxlab qolarlar. Keyingi safar nasib qilsa bel grijalariga, shayni asxandrozlarida teskari yotib mesni qo'yamiz. Unda уже bonkalarni ham ustiga qo'yib, gematomalar chaqirib, kravobrachni yaxshilashtirib beramiz. Uni metodini ham o'rgatamiz. Kanalimizga obuna bo'linglar va yangi videolarni kutib qolinglar.